10 lik ha bu. Orqa oldi 1 xil 10 santimetr. 4 metr ha bu? Ha, 4 metrlik. 4 metrlik 1.80 kelishtirib beriladi. Chiroq kelishtiramiz. Bularchi? Bu 16 lik, orqa oldi 16 chiqadi. 17 18 liklar ham bor aslida. Aha, 17 18 ham bor ekan. 280 ming bilan kelishtiramiz. 280 kelishtirilar. Bular 15 ming, 12 ming. 10 ha bu. 13 lik ekan. 13 ekan bular. Bular 225 kelishtirib beriladi. 225 kelishtirib beriladi. Bularchi? Bular 11 orasida 12 liklari ham bor. Buni 200 ming so'm kelishtirib beramiz buni. 200 kelishtirib beriladi. Telefon. 22 liklar. Ha, naroqqa 22 lik bor ekan. Ular nima aytibdi bitta? 22 lik orqasi 16 290 ming kelishtirib. 290 kelishtirib beriladi. Telefon raqamini qo'yamiz. Qashqadaryo viloyati kasb tuman bo'yicha bemalol murojaat qilib olasizlar, kelib. 14 liklar bor. Kelishtirib beriladi. Naroqqa? 14 santimetrlik orqa oldi bor ekan. Qancha? 255 kelishtirib beriladi bu ham. Razmerlar bor ekan, bemalol kelib xarid qilish lozim. 4 metr uzunlik. Reklamani ham bitta aytib ketingmi, qancha? Fotoloshni necha xil? Ana. Abrishni 6200 kelishtirib beramiz, kelishib. Abrishni 6200? 6700. 6700ga 4200. 4200 ha, kelishtirib beriladi. Abrishni reklam bilan. Bu o'zimizda anavlar qanchami? Fotolosh. O'zimizda rejalar 4800. 4300. Telefon raqam. Bular qancha? 12 liklisi, 15 liklisi, 10 liklisi bor. 15 lik 87 ming kelishtirib beramiz. 12 liklisini 68 ming bilan kelishtirib. 68 kelishtirib beramiz. 10 liklisi borga 10 ligi 65 ming bilan kelishtirib beramiz. 65 kelishtirib beramiz. Despi bor, murum. Bular qancha despi? Despi shifrlarini bitta ayting. Despi murum degan. 390 ming kelishtirib. 390 kelishtirlar. Shifrlarchi? Rossiyski shifrlar 47 ming, undan 47 kelishtirib beriladi ular. Telefon raqam qo'yamiz, mana kelib, barcha turdagi qurilish xizmatlari ham bor, mashinalar bilan. Aha. Xizmatlar ham bor ekan, bemalol eltib berishadi. Yo'q, birinchisi.